Buggy tank 913 yo'l tanlamas tankimiz bilan Captiva'ni tortib ko'ramiz. Juda ham baquvvat mashinamizni sizlarga ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Buggy tank 913 mashinamiz tayyor bo'lgan. Juda ham baquvvat chiqqan mashinamiz. Captiva'ni tortishini ko'rdinglar. Sal qiynaldi tortishga, lekin ozgina yurg'izdi. Mashinamizning oldi chiroqlarini ko'rasizlar. Oldi tarafdagi chiroqlar yonib turadi. Oldi murdalari ham juda derskiy bo'lib chiqqan. Bundan boshqa mashinalarimizni ko'rmoqchi bo'lganlar uchun Telegramdagi poisk tugmasini bosib turib, haydovchi Bolajon so'zini orasini uzmasdan yozsanglar kanalimiz chiqib keladi. Ushbu kanalimizda 100 dan oshiq har xil turdagi mashinalarni, 1 kishilik, 2 kishilik mashinalarni narxlar bilan yozib qo'yganmiz. O'zingizga ma'qul kelganini videolari bilan to'liq ma'lumotlarni ko'rib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Demak, ko'ramiz bu yerda amortizatorlar bor, temirdan qilingan, original amortizator, balonlari yumshoq, rezina balon bo'ladi. 4 ta balonning orqasida katta motor bor. 24 volt akkumulyatorga mo'ljallangan motor bilan mashinamiz yuradi. Orqa tarafda ham demak balonlari yumshoq rezina balon. Bir vaqt o'zida 4 ta balon tortadi. Budka bo'lsa chiqib olsanglar bo'ladi, o'zingizlar ham baquvvat ko'taradi. 120 kilogacha bo'lgan yuk ko'taradi. Bu yerda chiroqlari ham yonib turadi, glavniy faralari. Kichkinagina bagajchasi bor, narsa solib qo'ysa bo'ladigan. Ayniqsa ikkita 3 ta sho'x bollari bor akalarimizga. Juda ham baquvvat sifatli mashina. Eshiklari ikkita tarafdan ochiladi. Bu yerdagi projektorning chiroqlari ham tepadan yonib turadi. Ayniqsa kech payt yana ko'rinadi. Eshiklari ikkita tarafdan ochiladi. Sidenalari alohida eko kojali ikkita. 7 yoshli, 8 yoshli bola sig'adi ikkita. Bemalol. Bitta 10 yoshgacha, 9-10 yoshgacha bolalar ichiga sig'ishi mumkin. Pedal pult orqali ham boshqarsa bo'ladi. Pulti ham bor buni. Mashinamizda demak bu yerda oldinga orqa yuradigan korobka передатчиклari bitta tezlik, ikkita tezlik, ya'ni tezligini pasaytirib ko'tarsa bo'ladi. Bu yerda tablolari joylashgan, MP3lari, chiroqlarini o'chirib yoqib qo'ysa bo'ladi. Mashinani o'chirib yoqadigan joyi, signallari bu joyda joylashgan. Xo'p, zaryadkani ishdan zaryadka qilinadi. Mashinamiz juda ham baquvvat chiqqan. Oldida bo'lsa, o'tdan oksi 24 voltli akkumulyator qo'yilgan. O'tganimizda 120 kilogacha bo'lgan yuk ko'taradigan Buggy tank 913. Bu mashinamiz juda ham yaxshi ketayotgan mashinadan bittasi. Sifatli, chidamli mashina. Zakaz bersanglar bo'ladi. Mashinamiz tayyor. Orqa tarafdan ham ko'rasizlar. Bu yerda ham amortizatorlar bor, temirdan qilingan, original. Asosiy tediy suverlari ham temirdan bo'ladi. Buggy tank mashinamiz tayyor bo'ldi.